Saqlab qolaylik. Qotyapti bemor. Saqlab qolaylik. Hamma ketaman. Hamma yo'q. Hammasini saqlab qolinglar. Aka, bemor yaxshimi? Yaxshi aka, xavotirga o'rin yo'q, hammasi joyida. Yaxshimisiz aka? Qo'rqitib yubordingiz. Operatsiyondan yaxshi chiqdingiz. Qamalib ketamanmikin deb o'ylovdim. Yo'q ey. Hammasi ortda qoldi. Hamma yo'g'im yaxshi shu qo'lim. Sal lat yebdi-da. Bozorga qulpinoy yangi chiqqan ekan. Onam qulpinoy yesin deb bozorga chiqqan edim, sal shoshib qolibman. Sal baxtsiz hodisa bo'ldi-da. O'zingiz ham tez kelib qoldingiz-da. Telefonga chalg'ib, sizni ko'rmay qolibman. Ming bor uzr aka. Yo'q aka, hechqisi yo'q. Ertalab uydan chiqyotib, onam duo qilgan edi. O'g'lim, boshing omon bo'lsin deb. Ko'rib turibsiz. Onamni duosi sababli jonim saqlanib qoldi. Aka, bundan keyin rolda yurganingizda sizdan iltimos, telefonga chalg'imasdan mening, chunki maktab bolalari bor. Manzilda aytaman, onamga qulpinoy tashlab ketasiz endi. Meni ko'rib turibsiz. Bu ahvolda ko'rmasin. Xo'p bo'ladi aka. Xo'p bo'ladi. Albatta Qurpinoyga borib beraman aka. Xo'p bo'ladi. Rahmat.